Assalomu alaykum obunachilar, sizlar bilan yana Deli Ne'matov. Bugungi videomizda qanday qilib tez va oson tanga yig'ishni o'rganamiz. Xullas do'stlar, birinchi navbatda mana meni o'zimning shaxsiy akkauntim. Transferda ham yaxshilari bor. Xullas, mana shu yerda o'ynasanglar, kirib, yana chiqib ketganinglardan keyin reklama ko'rishni bosasizlar va reklama, har bitta reklama ko'rganinglar uchun 30 tadan tanga beradi. Keyin ana shu futbolchilarni olsanglar bo'ladi.